Xuy derslerimiz sistemaga yetkeldi. Hamiz özüm sizgen ders özüm yeteklayman deb nima qilsam, shunchalik uchirqib ketibsizlar. Sınaq ders bo'lsa anglab baqsaq deb shuning bilan bu bir-birlab ichib sınaq ders o'rlashtirish to'g'ri keldi. Axir men chidab bo'lmay uchirmanchiqligida mushu har bir darsning beshidagi bir ikki darsini sınaq ders qilib ichib do'stlar. Bizning sistemamizga kirgandan keyin mushu har bir darsni chekib beshidagi birdan ikkini darsni anglab ko'ralaysizlar. Bu sistemga qanday kirmiz deganda, bosh betda mening undidor nomerim bor. Shu orqali men bilan aloqalashib, andan kirib sınaq darsdan anglab baqsanglar bo'ldi. Öğrengiçlerimizin künsiri köpeyişiga ergişip, menmo har xil, har saviyadagi hamda shunchaki ilg'or bo'lgan o'rgangichlar bilan uchrashyapman. Buni nereden bilgili bo'ldi deganda, shu o'rgangichlarning so'rayotgan savollari, shunchaki muhim bo'lgan savollarni so'radingizlar. Mushu qatimliq grammatik darsimizni boshlab hozir 20 oy bo'lib qoldi. Qaysi kuni bir o'qituvchi hadimiz menda bir savolni so'radi. Ya'ni xalq tilidagi mush fe'llar Nang üç zaman, yani ötken zaman, hazırki zaman, kelgüs zaman, qandaq türlündü deb. Əmdə bu noktada dostlar bu bək mühim. Mesela bizim Uyghur tilimizdə yedim, yavatdımə, yeməkçi deb müşdə türləyimiz. Şuna ama müşdən qarta bu zaman üç zamanı bölündü. Əmdə dövlət dildə oxşmaydı dostlar. Yani dövlət dildə fe'llarning türlənişi yo'q. Yani hər qaysı yordamchi söz və yoki shu ravishlar orqali shu ish harakatning qaysi vaqtda, qaysi zamonda yuz berganligi shu yordam so'zlar bilan belgilandi. Masalan, bizning eng ko'p uchraydigan yordamchi so'zimiz lo bilan go degan bu so'z, bu yordamchi so'z bo'lib, gayi fe'llarning kayniga kelib, shu ish harakatning o'tib ketganda yuz berganligini bildirdi. Masalan, wa chilo desak, men yeb bo'ldim. Yani mush yishda iborat ish harakat tamomlanib bo'ldi, o'tib ketgan vaqt yuz berdi degani bildirdi. Masalan, "我吃过了" desakchi, bu shu men yeb bo'lgan deb yana o'tib ketgan vaqtda yuz berganligini bildirdi. Endi hozirgi vaqtning yuz berganligini bildiradigan yordamchi so'zdan "在" degan so'z, buni oldi qo'shig'i ism deb qo'yamiz. Ya'ni "我在吃饭" deb "在" degan bu so'z "吃"dan iborat, "yeyish" degan fe'lning oldiga kelib shu ish harakatning hozirning o'zida yuz berayotganligini bildirdi. Ya'ni "我在吃饭" men tamoq yeyapman. Shunami? Yana "正" degan bu so'z. "我正什么什么什么"，"我正吃饭呢" desak, men ha deb tamoq yeyapman degani bildirdi. Shu "正" degan so'zmi hozirgi vaqtning o'zida yuz berayotganligini bildirdi. Endi "我这什么什么呢" degan ma qurilmami shu. "我吃着饭呢" desak, "我吃着饭呢" men tamoq yeyapman deb hozirning o'zida yuz berganligini bildirdi. Kelgusi zamonga nisbatan endi yordamchi so'zlardan, ya'ni "yao" degan so'z, "hui" degan so'z, "jiang yao" degan so'z, "da suan" degan so'zlar ko'proq uchraydigan bo'lib, kelgusida yuz beradiganligini bildirdi. Masalan, "我要吃饭" desak, men tamoq yeyman, ya'ni endi yeydi. "我会吃饭" desak, men tamoq yeyman, ya'ni buni endi yeydi. "我将要吃饭" men tamoq yeyman degani bildirdi. "我打算吃饭" desak, men tamoq yeyishni planlayapman, o'ylashyapman degani bildirdi. Ya'ni endiki kelgusida yuz beradiganligini bildirdi. O'rganib oldinglarmi? Bundan sirt men keyingi sonda qo'nju qilib yurak besib saqlaydiganlar keyingi sonda mush har qaysi vaqtni bildiradigan ravishlar mushu jumladagi ish harakatning qaysi vaqtda yuz berganligini bildirib beradiganligini tafsiliy so'zlab berman do'stlar. Undaqda oxirida yana bir takrorlaymiz. "lo" bilan "go" degan so'z fe'lning keyinida kelsa, shu ishning o'tib ketgan vaqtda yuz berganligini bildirdi. "zhe", "zheng", "在" degan so'zlar fe'lning keyinida kelsa, shu ish harakatning hozirning o'zida, hozirgi zamonda yuz berayotganligini bildirdi. "yao", "hui", "jiang yao", "da suan" degan so'zlar kelsa, shu ishning endi kelajakda yuz beradiganligini bildirdi. Xudo xolasa, mushu so'zlarni ayrim ishlatib, pinlanchida jumlalarni tuzib avasanglar bo'ldi do'stlar.